Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir umrlik saboq ruknidan. Asl o'g'ilning asl otasi. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Uzoq tumanlarning birida yashaydigan qarindoshimiznikiga mehmonga bordik. Bekatda turgandik, yap-yangi oppoq Nexia kelib oldimizda to'xtadi. 45 yoshlardagi haydovchi qayerga borishimizni so'radi. Manzilni aytdik. Savdolashdik va yo'lga tushdik. Toychoq muborak bo'lsin aka dedim, oldingi o'rindiqqa joylashib olgach. Rahmat mehmon. Tanishib oldik. Bir og'iz so'rashish Olchinbek akaning gap qopini ochib yubordi. Mehmon, bizda bitta tadbirkor o'g'il bor dedi u. Shu o'g'limiz hech tinib tinchimaydi. Bir qarasangiz, u joydan bug'doy olib kelib, bu joyga sotadi. Bir qarasangiz, qishloqliklardan semiz ho'kizlarni olib kelib, shahardagi qassoblarga sotadi. Ish qilib tinim bilmaydi. O'g'limiz pulni pulga urib pul topadi. Baraka topsin. Ota o'g'il ekanda. Farzandingiz, mana, siz ham hamma narsa yetarli deb, uyda o'tirmasdan, kirakashlik qilib, pul topyapsiz. Ro'zg'orning daromadiga hissa qo'shyapsiz-ku. Dedim, gap kelishiga qarab. Ha, biz ham tinmaymiz, mehmon. Topganimizni ro'zg'orga tashaymiz, dedi Olchinbek aka. To'g'ri aytdingiz. O'g'lim otasiga tortgan. Mehnatkash, ishini ko'zini biladi. Mana shu mashinani ham o'g'lim olib berdi. Men tijorat qilib, siz kira qilib, pulni ko'paytiramiz deydi. Olchinbek aka yo'l bo'yi o'g'lini, uning tarbiyali, mehnatsevar, uddaburonligini maqtab ketdi. Uylari yo'lning ustida ekan. Bir ro'yga kirib chiqishini aytdi. Bugungi topgan tutganimni o'g'limga beraman u, darrov chiqaman dedi u. Bahonada o'g'lim bilan ham tanishib olasizlar. Uylari oldida to'xtadik. Uydan bir ayol va 25 yoshlardagi yigit chiqib keldi. Mana shu yigit bizning toparmon o'g'il deya mashinadan tushdi Olchinbek aka. Olchinbek aka o'g'liga bir dasta pul berdi. Mashinadan sal narida bo'lgan oilaviy suhbat qisqa bo'ldi. Cho'g'i kam-ku dada? Odam kam. Havo sovuq dedi Olchinbek aka. Yo'lovchilarni olib borib qo'ying-u, tez qayting. Bir joyga o'tib kelamiz dedi ayol. Xo'p dedi Olchinbek aka va mashinaga o'tirdi. Ana endi ketdik mehmon. Ozgina yurgan edik hamki bir kishi to'xtovsiz qo'l silkib mashinani to'xtatishini ishora qila boshladi. Obbo, sen yetmay turuvding deya Olchinbek aka hozir qaytaman ishorasini qilib o'tib ketmoqchi edi. Haligi odam yo'lning o'rtasiga chiqib turib oldi. Mashinamda uzoqdan kelgan mijozlarim bor. Hozir qaytaman dedi Olchinbek aka. Oynadan boshini chiqarib. Ey aka, sizning hozir qaytamaningizni ko'payib ketdi dedi bizni to'xtatgan odam. 3 oy bo'ldi. Bir haftada beraman degandingiz. Odamda lafz bo'ladi axir. Endi hech qanday bahonangiz o'tmaydi. Yo hozirroq pulimni topib berasiz, yoki olgan 1 tonna bug'doyingizni qaytarib berasiz. Bo'ldi aka. Hozir o'g'limga pul berib keldim. Mana, mehmonlar guvoh. Shunday borsang berib yuboradi. O'sha olifda betarbiya o'g'lingizga ishonmayman. Mashinani qaytaring. O'zingiz olib berasiz. Jon uka, ko'rib turibsan, mashinamda mehmonlar bor. Kech bo'lyapti. Ularni elitib qo'yishim kerak deya yalangudek davom etdi Olchinbek aka. Uyga bor. Aytaman, o'g'lim berib yuboradi. Pulingiz bor ekan, nega birdan menga berib qo'ya qolmaysiz? O'g'lingizga berishingiz shartmidi? Bilasan, oilamizda kassir shu bola.
buğaltır yengen. Hisob kitobni ular qiladi-da. Kuldi Olchinbek aka. Biz oddiy ishchi aka. Sho'ringiz bor aka. Hozir boraman. Agar kastringiz pulimni bermasa, keyin yomon bo'ladi. Yo'lda davom etdik. Olchinbek aka qo'l telefonini olib, o'g'liga qo'ng'iroq qildi. Hozir Olmosvoy boradi. Yozda bir tonna bug'doy olgandik. Sotib bir haftada pulini beraman degandim. 3 oy o'tib ketdi. Uning yomon jahli chiqqan. Boya qo'linga bergan puldan qarzimizni uzib yubor. Nima? Nimaga bermaysan? Uyda pul bor-ku, berib yubor. Olchinbek akaning jahli chiqib, telefonining ovoz ko'targichini qo'shdi. Ota bola o'rtasidagi suhbatga beixtiyor guvoh bo'ldik. Dada, meni bilasiz. Qattiq qoidam bor. Sefga tushgan pulni qaytarib chiqarmayman. Odatimni bilib turib, yana mendan pul so'ramang. O'sha Olmosvoyga ham ayting. Kelib pul so'rab, asabimni buzib yurmasin. Olchinbek aka o'g'lini so'kdi. Qoidangni ham, seni ham. Hoy dadasi, ovozi keldi ayol kishining. Tagingizga Nexia mindirib qo'yib, sizni zo'r qildikmi deyman? So'kinib qolibsiz. Qarzni o'zingiz oldingizmi? O'zingiz uzing. Bizga osilmang. Tamom va salom. Ey jinnimisan? Men topganimni qo'sh qo'llab senlarga topshiryapman-ku. Topish vazifangiz. Erkaksiz, topasiz, boqasiz. Boyagina tadbirkor o'g'lidan faxrlanib, maqtanib turgan Olchinbek aka nazarimda kichrayib ketgandek edi. Buxgalter bilan kassir qanday tarbiya olgani shu qisqa suhbatdan ayon bo'lgandi. Sal o'tib yana Olchinbek akaning telefoni jiringladi. Asabiylashganidan Olchinbek aka yana telefonni ovozini hammaga eshitiladigan qilib qo'ydi. Olchinbek aka, men kechdim shu qarzdan. Menga pul mul kerak emas aka. Faqat bitta shartim bor. Bitta ro'mol sotib oling va boshingizga o'rab oling. Safardan saboq achchiq bo'ldi. Tamom. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.